Kuzqish mavsumini talofatlarsiz o'tkazish dolzarb vazifalardan hamda masalalardan biri. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari joylarda aholini ogohlikka chorlash bo'yicha targ'ibot tadbirlarini davom ettiryaptilar. Kuzqish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida respublikamiz hududida 15-noyabrdan 15-dekabrga qadar yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazilmoqda. Ushbu oylik doirasida shuningdek kuzqish mavsumida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar va yong'inlarni oldini olish bo'yicha Farg'ona neftni qayta ishlash zavodida zavod ishchi xizmatchilariga obyekt hududida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, yong'inlar, gaz va havo aralashmasi chaqnashi va is gazidan zaharlanishning oldini olish bo'yicha profilaktik suhbatlar va amaliy tadbirlar amalga oshirildi. Shuningdek, Farg'ona shahar Temurbeklar maktabida ham yong'in xavfsizligi oyligi doirasida uchrashuv tashkil etildi. Unda kuzqish mavsumiga tayyorgarlik va kelib chiqishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarning oldini olishni ko'zda tutgan amaliy o'quv mashg'ulotlari olib borildi. Shuningdek, kuzqish mavsumida uchrab turadigan tabiiy ofatlarning oldini olish yuzasidan tushunchalar berib o'tildi. O'rganish jarayonlarida aniqlangan kamchiliklarni tegishli tashkilotlar tomonidan bartaraf etish ishlari amalga oshirildi. Shuningdek, kuzqish mavsumi talofatlarsiz o'tkazish va is gazidan zaharlanishni oldini olish ishga qaratilgan ko'rgazmali seminar o'tkazildi va yong'in qutqaruvchilar tomonidan shartli ravishda jangovar harakatlar ishtirokchilarga ko'rsatildi. Seminar ishtirokchilari o'tkazilgan amaliy mashg'ulotlardan o'zlariga katta taassurotlar oldilar. Maktabda tahsil olayotgan tinglovchilar o'zlarini sohaga bo'lgan qiziqishlar yuqoriligi va kelgusida qutqaruvchi bo'lishlari haqidagi o'z fikrlarini bildirib o'tdilar. Aziz hamyurtlar, isitish vositalarining sozligiga alohida ahamiyat qaratish zarurligi, xonadonlarni isitishda ochiq olovdan, tez alanga beruvchi cho'g'lardan foydalanmaslikni tavsiya qilamiz. Bunday jarayonlarda asosiy maqsad shuki, xalqimizga tanish bo'lgan tabiiy ofatlarning oldini olish, aholini ogohlikka chorlashdan iborat. Bu sizning va oila a'zolaringiz hayotiga jiddiy xavf solishini yodda tuting.